oldidan nimani qilsang niyat albatta bo'lur hosil. Yana esingdan chiqdimi? Kecham chekma aziyat. Ana ko'rdingmi? Senni qulon tutib qo'yaman deb qo'rqayotganding. Endi qo'rqmaslikka va'da berasanmi? Va'da beraman. Doimam qo'rqavermayman. Va'da berding, ha? Va'da berdim. Sizdan iltimos, Ayoz boboni aytib yuborsangiz. Salom. Sizga Lyusha va Vanya Ivanovlar qo'ng'iroq qilishyapti. Biz bayram chiqishi tayyorlagan edik. Havas, havaskorlik chiqishi. Bizni dasturga kiritib qo'ysangiz. Buni yolg'ondan o'yinchoq telefoniga aytyapsan. Chinchinakamiga bo'lsa, o'zing aytasan qo'shiqni. Axir va'da berding-ku. İltimos yozib oling. Vanya va'da berdi. Yana sovg'a ham tayyorlab qo'ying. Menga shokoladli bir oppoq quyancha. Vanyaga bo'lsa, Vanyaga senga nima aytay? Menga paxmoq qayiqcha. Vanyaga paxmoq qayiqcha. Qo'rqiz. Quyancha va ayiqni qidirib ko'chi. Paxmoqidan bo'lsin. Tushundingmi? Babacan. Bo'lmasa kızım, men yo'lga otlanay. Bolalar kutib turgandir. Hozir qolgan o'yinchoqlarni yig'ishtiraman-da, yo'liga tushaman. Samolyotlar. Qo'g'irchoqlar. Endi yo'lga tushsam bo'ladi. Bobojon, qorbolak keldi. Mashina tayyor xo'jayin. Konfet va shirinliklarni yukladim. Ob-havo ham juda zo'r. Qor bo'ron bo'lib yotibdi. Barakalla. Bo'lmasa o'tirib isinib ol. Xor qiz, unga tushlik tayyorlab ber. Shart emas. O'rganib ketganman. Tushlik ham qilib oldim. Bir kilo muzqaymoq yeb oldim. Zo'ridan, ichida noni boridan. Qizim, uyga yaxshilab qarab tur. Kechqurun
Har doim g'iday o'rmon aqli uchun bayram mehmondorchiligini uyushtirarsan. Faqat bo'rini uyga kirita ko'rma. U juda yaramas. Ketdik. Hayır, bobojon. Hayır. Nabira Gnam. Bolalar huzuriga mehmon bo'lib ketyapmiz. Ayoz qopini to'ldirib, sovg'a olib ketyapmiz. Ayoz bobo bolalarni juda-juda sevadi. Yangi yil sovg'alari hammasiga yetadi. Ehtiyot bo'l, o'rmon ahli, chekkaga o't, qoch yo'ldan. Sovg'a olgan bolalar xursand bo'lar chin dildan. Oy, yetib keldik. Nima? Hech nima. Yetib keldik deyapman. Uyga yo'lni qidirib ketamiz endi. Men bora olmayman. Nega bora olmaysan? Yura olmayapman. Axir men sovg'aman-ku. Oyog'imga katta shokolad bog'lab qo'yilgan. Ha, rost aytasan. Tura qol. Men seni itorib yuboraman. Sen sirg'anib ketasan. Sirg'anib ketolmayman. Axir shokoladim yong'oqlik-ku. G'atir-butir. Rostdan ham yong'oqli ekan. Yong'oqli shirin bo'lsa kerak, ha. Qaysi biringiz shirinroq? Sen kim? Bo'rimisan? Ha, bo'riman. Haqiqiy bo'rimi? O'yinchoq emasmi? Tentak. Albatta haqiqiy. Hozir ko'rasan. To'xtab turing. Agar bilsangiz, men haqiqiy quyon emasman. O'yinchoq quyonman. Maqtadan tikilganman. Bu esa qipiq to'ldirilgan ayiq. Bizni yeb bo'lmaydi. Yeb bo'lmaydi deganingiz nimasi? Xohlasangiz, qulog'imni chaynab ko'ring. U matodan tikilgan, hamma yog'im shunaqa. Qiziq. Umrimda birinchi bor bunaqa bemaza quyonni ushlab tushishim. Siz shirinlikni yoqtirsangiz kerak, ha? Unda mana buni yeya qoling. Balki shu sizga yoqar. Zo'r shokolad, yong'oqli. Endi ketdik. Kechirasan qo'rqas. Kech qoldim. Mana bularni o'rmondan topib keldim. Adashib qolishibdi. Voy bechoralar, kimga o'xshab qolibsiz? Bilsangiz, ilgari quyonchaga o'xshardim. Hozir kimga o'xshashimni o'zim ham bilmayman. U esa paxmoq ayiqcha edi.
Rostanam, baxma qayiqcha edim. Hech qisi yo'q. Yuvib tarab qo'ysak, avvalgidan ham chiroyli bo'lib ketasiz. Nega kulyapsan? Tag'am kelyapti. Chidab tur. Yosh bola emassan-ku. Tag'am kelyapti. Sovun ko'zingizga kirib ketmasin tag'in. Hech qisi yo'q. Ko'zimiz tugmachadan. Ey, to'xtachi, bu nima? Lusiyaga Ayoz bobodan istalik. Bilsangiz, biz sovg'amiz. Masalan, men qizchaning sovg'asiman. U esa men ham sovg'aman. Mana, ko'ring. Vaniga Ayoz bobodan. Biz uni yo'qotib qo'yishdi. Ana xolos, yo'qotib qo'yishdi. Bundan chiqdi, Lusiya bilan Vaniya sovg'asiz qolishar ekanda. Sovg'asiz qolishmaydi. To'g'ri aytadi, qolishmaydi. Sovg'a berishlariga ishonchim komil. Qo'shig'imiz esingdan chiqmadimi? Bilmasam, bir esimga tushadi, bir esimdan chiqadi. Hozirchi? Hozir ozgina esimda. Qo'shiq aytgani chiqmayman. Chiqmaysanmi? Va'da bergansan-ku. Va'dam esimda, lekin baribir qo'rqyapman. Uyga borgim kelyapti. Seni nomingdan Ayoz boboga va'da bergandim. U yozib olgan edi. O'g'il bola ham shunaqa qo'rqoq bo'lar ekanmi? Bir eslaydi, bir esidan chiqaradi. Voy, kim bu? Qara. Xo'sh, salom bolalar. Seni isming nima? Salom Ayoz bobojon. Biz Lyusha va Vanya Ivanovlarmiz. Biz qo'shiq tayyorlab kelgandik. Vanya va'da berib, endi qo'shiq aytgisi kelmayapti, qo'rqayapti. Va'da bergan bo'lsang, ustidan chiqish kerak. Qo'shig'ingizni kutib qolaman. Qo'yi! Ayol bobojonlar! Agar bilsang, oyoqlarim quridi, boshim esa hali namroq. Boshimda paxta ko'proq bo'lsa kerak. Rostanam, paxta ko'proq shekilli. Bo'la qoling tezroq, shoshilishimiz kerak, kech qolishimiz mumkin. Qo'ng'ir voy, aravani tezroq tayyorla, bo'la qol. Agar bilsang, oyog'imga yangi shokolad ham bog'lab qo'yishdi, oltin tamg'a deganidan. Bunisi ham avvalgisidan shirin bo'lsa kerak. Rostdan ham shirinroqqa o'xshayapti. Orqaga qayta qolaylik.
Bularni bilaman. Yeb bo'lmaydigan. Yong'oqli. Dasturimizning navbatdagi chiqishi. Lucia Babanyaning qo'shig'i. Vanya qayerda qoldi? Vanya qani? Qani Vanya? Vanya! Vanya! Bu qanaqasi bo'ldi. Axir o'z qo'lim bilan solgandim-ku. Lusaga quyoncha, Vanyaga ayiqcha olib kelgandim. Qayoqqa yo'qolib qolishdi ekan? Yo'q, ola. Ana xolos. Shunaqa deng. Va'da bergan bo'lsang, ustidan chiqish kerak. Yangi yil oldidan nimani qilsang niyat albatta bo'lur hosil hech ham chekma aziyat. Sovg'a qayoqqa yo'qoldi ekan? Bolalarning orzusi ro'yobga chiqar albatta. Faqat buning uchun doim kerak. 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 Kerak biroz harakat. Faqat buning uchun doim kerak biroz harakat. Nahot kechikkan bo'lsak. Bu yer ertakdagidan ham yaxshi ekan. Erib ketyapman. Xursandchilikdan erib ketyapman. Shahar qishloqlarni qoldirib ortda. Oldingizga oshiqdim shodlik to'la dil. Archalar bayramga bezalgan paytda. Qutlug' bo'lsin sizga kelgan yangi yil. Yangi yilingiz bilan bolalar. Rostanam. Film G'ayratbek Abdulahatov tomonidan HD formatga o'zgartirildi. E'tiboringiz uchun rahmat.